Давай, jonim, gaplashamiz. Voy, брат, siz ham qo'ymaysiz a. Boya boshqasi bilan gaplashib turuvdingiz, hozir yana boshqasi bilan gaplashyapsiz a. A endi 97 lar shunaqa sal bamlikroq bo'ladi-da, ukam. 200 zalga chiqib olib sakramagin, tushundingmi? O'zingni bo'rgin. Bo'ldi, брат. Извиняюсь по-братски. Vau, дух ini olib qo'ydingizmi? 97 lar shunaqa, indamay yurgani bilan дух i baland bo'ladi. Aka, to'g'risi, ilojini qilolmayapman, sharoitim yo'q. Ha, mayli, man roziman, xijolat bo'lma. Rahmat, aka. Omading bersin. Voy, aka, 100 dollar pulingizdan kechib yubordingizmi? Endi 97 lar mayda chuyda pullarga past ketmaydi, ukam. Sizda ikkitami? Ha, брат, siz nega kulmayapsiz? 97 lar серьезный bo'ladi. Bo'lar bo'lmasga kulavermaydi, ukam. Yomon yosh ko'rinasiz a, брат, 97 larga umuman o'xshamaysiz. Ha, endi 97 lar shunaqa, ukam, yosh ko'rinadi. E, Jasur, qalaysan, o'rtoq, yaxshimisan? E, Murod, tuzukmisan, o'rtoq? Bugun iftorlik bor, esingdan chiqmasin, o'rtoq. Dada, bilaman, o'rtoq, gaplashamiz kechga. E, bu брат ham 97 ku. Ayni bir ikkita shunaqa boboy versiyalarini topiladi-da.